Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi studiyamiz mehmoni Hamdamov Ahmadjon. O'zbekiston oshpazlar uyushmasi qoshidagi xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazining bosh oshpazi, master shef Hamdamov Ahmadjon. Assalomu alaykum hammaga. Tak, Ahmadjon, sizga bir nechta savollar tayyorlab qo'yganmiz. Javob berishga tayyormisiz? Harakat qilamiz. Demak, boshladik. Bosh oshpaz bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Yoki bir oliy ma'lumotga yoki qandaydir ma'lumotga ega bo'lish kerakmi? Men bu savolga javob berishdan oldin yaqinda bo'lib o'tgan bitta situatsiya, ya'ni voqeadan boshlamoqchiman. Masha o'qish kerakmi bu sohada nimadir erish uchun yoki qanaqadir oliy ta'limda oliy ta'lim diplomiga ega bo'lish kerakmi degan savolga mana yaqinda bo'ldi shu vaziyat, ya'ni bir inson oldimga keldi-da, aytdiki, men necha yildan beri shef bo'lmanda-da, lekin bir kuni uyga kelib o'tirsam-da, o'zimga o'zim savol berdim. Mana necha yildan beri shef bo'lib qilib kelyapman, masalan, pul topaman, oilam boqaman, lekin shu vaqtgacha men nimadirga erishdimmi degan o'ziga o'zi savol bergan ekanda. Masalan, bu savolga ko'p javob berish mumkin. Ha, erishdim, masalan, men bu odamni yo'qot qilib berdim, men bu odam bilan ko'rishdim yoki bo'lmasam anaqa joylarga bordim deyish mumkin. Lekin uni xat hujjati yoki bo'lmasam uni sifati bo'lmasa, yoki masalan, biz aytamiz, o'sha diplomi yoki sertifikati bo'lmasa, u faqatgina og'zaki bo'lib qoladi. Mana odamzoddan keyin faqatgina undan qolgan narsalar qoladi. Bu sohada ham xuddi shunaqa. Agar shu sohada bu yutuqqa erishib qandaydir bir qog'oziz yoki bo'lmasa o'sha xat hujjat bo'lmasa, men shu narsaga erishganman deb gapirish, bu menimcha nima deydi, без факт, без доказательств, ya'ni hech qanaqa aniq faktlarsiz gap, quru gap bo'lib qoladi. Ya'niki aytmoqchisiz, har bir soha mutaxassisining qog'ozda isboti bo'lishi kerak. Albatta, bu faqatgina oshpazlik sohasida emas, boshqa любой sohada ham shu narsa bo'ladi. Endi savolni o'ziga kelsak, ya'ni bu sohada erishish uchun o'qish kerakmi? Albatta, har bir sohada nimadirga erishish uchun odam birinchi o'zini ustida ishlash kerak va shu soha bo'yicha malakasini oshirish kerak. Ya'ni bilim bu tugamaydi. Bu dengizga o'xshab oxiri yo'q. Qancha bilimni shu sohada o'rganursiz, shuncha ichiga chuqur kirib, shuncha, ya'ni o'zingizga mahoratingiz, professionalizm va bu sohaga qarashingiz o'zgaradi. Davom etamiz. Keyingi savolimiz: o'zingizni taomnomangizga ovqatlarni qayerdan olasiz? Yoki bir o'ylab topasizmi o'zingiz, fantaziyadan kelib chiqibmi? Qanday, yoki internetdan olasizmi? Mana o'zi oshpazlik sohasini olib qarasa, har bir sohaga o'xshab, xuddi yoki konstitutsiyaga o'xshab, masalan, qoidalari bor o'zini. Ya'ni oldin o'sha bizga ustozlar o'rgatishganda nima deyishgan, ya'ni baliq mahsulotlari bilan sut mahsulotlari chiqishmaydi deb o'rgatishgan. Yoki bo'lmasam aytishardiki, sutli mahsulotlar hech qachon nordon mahsulotlar bilan chiqishmaydi deb, shunaqa nima deydi, bir o'zini aytaylik, qoidasi bor. Qoidasi bor deb, lekin bu qoida hech qayerda men yozilganini ko'rmaganman. Ya'ni bu faqat og'zaki qoida ekan. Men ancha yildan keyin shu narsaga amin bo'ldim. Ya'ni hozir nima demoqchiman? Hozir masalan, biz baliq ovqat, baliq taomini pishirsak, uni masalan qanaqadir qaymoqli sous bilan ham beramiz. Ya'ni bu уже bizga o'rgatilgan, ya'ni qoidalar umuman bu to'g'ri kelmaydi. Ya'ni bu baliq bilan sut oxir oqibat yaxshi uyg'unlashar ekan, sutli mahsulot bilan nordon ham yaxshi uyg'unlashar ekan. Ya'ni men nima demoqchiman? Har doim hayotda o'sha yoki bo'lmasam o'sha oshxonada retsept berilgan bo'lsa, u retsept bo'yicha taom tayyorlash shart emas. Mani bir ustozim bo'lardi, Albert Dubois degan fransiyalik shef-pover, juda ham ko'p tajribaga ega bo'lgan odam. U aytardiki, oshxonada hech qanday retsept yo'q.
Ya'ni siz o'zingiz sharoitingizdan, o'zingiz xohishingizdan, o'zingiz tabingizdan va o'zingiz qo'l ostingizdagi masalliqlardan kelib chiqqan holda taomni yaratsangiz bo'ladi. Albatta bu degani masalan hozir shunaqa sachetaniyalar bor, ya'ni o'sha yangi taomlar qora ikra bilan oq shokolad berishadi. Yoki masalan yana aytaylik, oldim biz aqlimizni sig'dirmasdik, o'sha ananas bilan go'sht yoki shunga o'xshagan bir uyg'unlashdi. Hozir endi bular modada, trendda, ya'ni odamlar уже buni ta'mini bilishyapti, sezishyapti, tushunishyapti. O'shanga o'xshab, masalan, har bir ta'mni olib, bir-biriga uyg'unlashtirib, o'zimizning mahalliy mahsulotlardan ishlatib, bir taom yaratishga harakat qilamiz. I yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Masalan, uy qursak, fundament Afrikada ham bir xil qo'yiladi, O'zbekistonda ham bir xil qo'yiladi, boshqa davlatda ham bir xil qo'yiladi. Masalan, Antarktidada boshqacha qo'yilishi mumkin, chunki o'tda yax, o'tga beton qo'yib bo'lmaydi. Lekin mundoq olib qaraganda, o'sha uy hamma joyda o'sha fundamenti bir xil qo'yiladi. Oshpazlikda ham xuddi shu narsa bor, ya'ni baza o'sha fundament bir xil bo'ladi, a uyi uyog'ini qurib olishingiz, ya'ni o'sha yasatishi, uni qatigadir oynalar qo'yib, qatidir oynasini yopib qatidir g'ishmas, balki o'sha oynadan qilib turib, oshpazlikda ham xuddi shunaqa qanaqadir joyiga bir boshqacharo sous, qanaqadir joyiga bir boshqacharo garnir qilib berib, o'sha taomnoma yaratsa bo'ladi. Ajoyib. Keyingi savolimiz, qaysi millat oshxonasining taomlarini o'zingiz sevib iste'mol qilasiz va tayyorlaganda ham ruscha qilib aytganda vasishaytis deydi. Birinchi bo'lib bu bizani o'zimizni milliy taomlar. Men hech qachon hech qaysi oshxonani o'zimizni milliy oshxonaga tenglashtirmayman i tenglashishga ham tenglashtirish ham noto'g'ri deb o'ylayman. Nimaga? Chunki bizni milliy oshxonamizdagi taomlarni qiyinchilik, ya'ni tayyorlanish texnologiyasi shunday qiyinki, ya'ni hech qaysi oshxonada bunaqa qiyin taom tayyorlash bo'lmaydi. Masalan, oddiy misol o'sha oshchasi, osh mana bizda birinchi bo'lib qovuriladi, keyin qaynatiladi, keyin dimlanadi, keyin parlantiriladi. Ya'ni bu uje bitta qozonda 4 ta texnologiya bo'ladi, issiqlik o'sha ishlab berish jarayoni. Mana shunga o'xshash taomlarimiz ko'p, ya'ni boshqa oshxonalarda birinchi oddiy qovurish, keyin yo'masam duxovkada yetiltirishadi, yo'masam qaynatishadi, yoki yo'masam dimlashadi. Ikkita yo maksimum 3-4 dona protsess bo'ladi. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, ya'ni men nimaga bu oshxonani yaxshi ko'rishim? Chunki bizni taomlar har xil, ya'ni sharoitda va har xil o'sha masalliqlardan tayyorlasangiz ham, ya'ni boshqa davlatning masalliqlari, ya'ni aytmoqchimanki, O'zbekistonda emasdi, balki boshqa, masalan, Germaniya olaylik yoki Fransiyani olaylik, bar-birga ham o'sha ta'mni chiqarsa bo'ladi. Lekin siz yapon sushisini O'zbekistonda tayyorlang, bar-birga ham u ta'mga ega bo'la olmaysiz. Nimaga? Chunki bizda unga kerakli bo'lgan baliqlar o'sha kachisida emas, ya'ni o'sha sifatda emas. Balki qaysi turi guruchi, masalan, men olib keltirsa ham anu bir anaqa boru tarixda Amir Timur bir davlatga borib Samarqand nonini yoptirmoqchi bo'lganda nimasi yetishmayapti deganda xovosi deganda xuddi shunday narsa bor. Lekin albatta o'zbek oshxonasi har tomonlama moslashuvchi oshxona deb bilaman, ya'ni uni moslashtirsa bo'ladi. Ko'p oshxonalarni unday moslashtirish qiyin. Nimaga? Chunki o'zini o'sha ta'mi yo'qoladi. Ya'ni masalan hind oshxonasini olsak, agar unga o'sha kerakli miqdordagi ziravorlarni qo'shmasak, biz u ta'mga ega bo'la olmaymiz. Lekin u oshxonani boshqa nima deydi, ta'mlar bilan moslashtirish qiyinroq demoqchiman. Ba'birga ham o'sha ziravorlarga biz bog'lanib qolamiz. O'zbek oshxonasida albatta o'sha ziravorlarimiz bor, o'sha zirani olaylik yoki bo'lmasa kashin churug'ini olaylik, undan boshqa ziravorlar kam ishlatiladi. Shuning uchun o'zbek oshxonasi har doim men uchun birinchi o'rinda va har doim uni tayyorlashdan charchamayman. Ajoyib, zo'r javob bo'ldi.
Mana siz hozir xalqaro o'zbek pazandachilik san'ati markazida usta oshpaz bo'lib o'quvchilarga shogirdlar chiqarasiz. Bir qandaydir qiyinchilikka uchraysizmi shu yerda ham? Bu nima deydi? Bu ishingizda siz juda ham ko'p mahoratga egasiz. Aytaylik, opitingiz ko'p. Baribir qandaydir qiyinchiliklar bo'ladimi o'quvchilar bilan ishlaganda yo qandaydir nima derdi o'zingizni noqulay his qiladigan vaziyatlarmi qandaydir bir vaziyatlar gapirmaysiz bo'ladi. Men birinchi bo'lib bizda o'sha maktablarda institutlarda o'sha har bir o'qituvchiga minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki dars berish bu oson emas. Masalan, siz restoranda shef-povar bo'lib ishlashingiz mumkin, lekin siz mana bitta guruhga 10 ta odamga yoki bo'lmasa aytaylik 5 ta odamga hattoki dars bersangiz, o'sha 3-4 soat mobaynida undan ko'ra aytasizki, restoranda 100 kishilik banket o'tkazib qo'yganim yaxshi ekan deysiz. Chunki dars berayotgan jarayonda juda ham ko'p qiyinchiliklar bo'ladi. Ya'ni birinchidan siz oddiy o'qituvchi emas, siz psixolog bo'lishingiz kerak. Ya'ni bu bolaga qanday tarzda bu informatsiyani yetkazib borish kerakki, o'sha informatsiyani u qabul qilish kerak, esda qolish kerak. Ya'ni bir xil bolalar borki, hamma narsani ko'rib eslab qoladi. Ya'ni bir xil shogirdlar borki, o'qimaguncha o'sha retseptni yoki bo'lmasa unga kurs bermaguncha o'sha narsani u tasavvur qila olmaydi bu narsani, ya'ni u narsa uni miyasiga kirmaydi. Yana shunaqa bolalar borki, yosh kadrlarimiz ular hali umuman tasavvurga ega emas oshpazlik sohasi nima, ular bilan alohida individual ishlash kerak. Bu birinchi to'xtalib o'tadigan narsam bu individualness, ya'ni o'sha bizani maktabmi nima deydi unikalnosti, ya'ni bir noodatiy tarafi shundaki har bir o'quvchi bilan o'sha individualni, ya'ni yakkama-yakka ishlash jarayoni. Bu juda ham qiyin jarayon, chunki har bir o'quvchini o'ziga yarasha xarakteri bor, o'ziga yarasha bir odatlari bor. Ya'ni masalan, ularni siz to'g'ri yo'naltirishi hamda ularga shu informatsiyani to'g'ri yetkazib berishi bilish kerak. Hattoki o'sha pichoq ushlashdan boshlab ham ko'pchilik xato qiladi. Ya'ni o'sgan suyini sindirib bo'lmas deydi. Xuddi shunday bularga boshidan o'sha pichoqni to'g'ri ushlashdan, o'sha taxtakashni o'zida qanday qilib kesishdan boshlab o'sha oxirgi protseslargacha o'rgatish bu juda ham qiyin protsess. Bu juda ham ko'p vaqt talab qiladi. Asab birinchi bo'lib, bunga sabr kerak. Shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, boya o'sha savolingizda aytdingiz, ingliz tilida fuck up deydi, o'sha o'xshamagan situatsiyalar, ya'ni o'sha o'xshamagan ovqatlar bo'lishi mumkin. Unaqa vaziyatlar juda ham ko'p bo'ladi. Bir xil shogirdlar borki, masalan, o'xshamadimi? Ikkinchi safar o'xshatib qoladi. Bir xillar borki, 5 marta qilsin, 5 marta o'xshata olmaydi. Unaqa vaziyatlarda, masalan, bir marta o'zi tayyorladimi, o'xshamadimi, ikkinchi martasida o'zimiz ko'rsatib beramiz. Ya'ni o'sha qilgan xatolarini tushuntirib beramiz. Mana bu tumni qilding, bu temperaturasini, ya'ni o'sha qo'shilish temperaturasiga ahamiyat bermading, bularni sen bilishing kerak deb hammasini o'rgatamiz. Ana o'shandan keyin o'sha ijobiy natijaga erishamiz. Mana siz oshxonada dars berganingizda o'zingizda bir qonun qoidalaringiz bormi yoki qandaydir prinsiplaringiz bormi? O'shalardan chetlab kimdir shogirdlaringiz yoki o'zingiz chetlab o'tmaydigan prinsiplaringiz, qonun qoidalaringiz? Yaxshi savol bo'ldi. Juda ham bir dolzarb savol desam bo'ladi, chunki masalan, bizani o'qishga faqatgina oshpazlik sohasini bilmaydigan emas, balki biladigan, necha yildan beri tajribaga ega bo'lgan oshpazlar ham kelishadi va bir xil taomlarga qo'shishadigan masalligini nimaga qo'shayotganligini o'zi bilmaydi. Masalan, olaylikki, mana shunaqa bir situatsiyalar ham bo'lgan tajribamda, masalan, o'sha oddiy osh yosa ham osh qo'rilayotgan jarayonda qovurilish protsessi ketayotganda zira solingan jarayonlar ham bo'lganda, masalan, savol berilgan: nimaga san o'sha jarayonni zira solasan, nima sababdan? Masalan, men hech qachon bu narsani bilmayman, qilmayman, qilmaganman. U inson aytdiki, bu
hit berish uchun. Lekin bitta narsani inobatga olish kerakki, yo'q. Shunaqa narsaki, u hech qachon o'zida o'ziga hit olsa ham, lekin o'sha hitni masalliqqa o'tkiz bermaydi. Masalan, ya'ni aytmoqchi edimki, именно osh jarayonida o'sha yo'q qo'rilayotgan, o'sha go'shtni qo'rilayotgan paytda ziravor kuyishi boshlaydi. U hech qanaqa ta'm bermaydi, u hech qanaqa hid bermaydi. U battar kuyishi boshlaydi. Nimaga? Chunki olovning darajasi yuqori bo'ladi. Ushunaqa texnologik noto'g'ri jarayonli ko'p bo'lganligi uchun men faqatgina so'rayman, nima sababdan shu ishni qilsam, bu taom uchun nima ijobiy tarafi bor yoki bu taomga qanday maza beradi? Ko'p oshpazlar shu narsani bilmaydi, kimdirdan o'rgangan, qaysidir ustozlar o'rgatishgan unga, lekin oxirigacha shu narsani tushuntirib berishmagan. Aytmoqchimanki, bu protsesslarni, ya'ni bu jarayonlarni to'liq bilmagan oshpaz keyinchalik qanday taomnoma qilmoqchi bo'lsa yoki bo'lmasa qaysidir restoranda ishlab shogirdni chiqarayotgan paytda bu tsepochka bo'lib zanjir bo'lib ketaveradi, ya'ni bu o'zi bilmasa ham uni shogirdi ham xuddi shunaqa bo'lib ketaveradi. Mani prinsiplarim yo'q, men har bitta oshpazga bir xilda muomala qilishga harakat qilaman. Prinsipli deganda nimani tushunish mumkin? Masalan, oshxona qoidalari bor, o'sha qoidani buzmasa bo'ldi, o'sha mani prinsiplarim. Ya'ni har doim toza forma, boshida o'sha kalpak deymiz va texnika xavfsizligi. Albatta, texnika xavfsizligi yana mani prinsiplarimga nima kiradi? Prinsiplarimdan bittasi bu o'sha kuxnyani qoidalariga, o'sha oshxonani qoidalariga rioya qilsa shu mani prinsipi. Keyingi savol. Mana bir o'zimga ham bir qiziq, juda qiziq bo'lgan bir savol bor. O'ylaymanki, bu narsa, bu savolimga javobni hozir sizdan eshitaman. Nega Toshkentda yoki O'zbekistonda, umuman olganda O'zbekistonda bironta restoranda Michelin yulduzi yo'q? Muammo nimada? Agar Michelin inspektorlari, ya'ni o'sha aytamiz, shu git Michelin deyiladi. Shu git Michelin O'zbekistonda bo'lganda, O'zbekistonda уже ko'p restoranlar Michelinga ega bo'lardi. Lekin bu juda ham bir nozik masala. Masalan, faqat O'zbekistonda emas, butun masalan O'rta Osiyoni olsa ham bo'ladi, chunki oddiy misol olib qarasa, o'sha Rossiyada ham kerak bo'lsa, hozirgacha ham Michelin yulduzi yo'q. Lekin Michelin yulduzi bu kasallik. Nimaga? Chunki bitta yulduz olgandan keyin ikkinchi yulduz olishga harakat qiladi. Ikkini olgandan keyin uchga harakat qiladi. Michelin tarixida shunaqa narsalar ham bo'lganki, ya'ni oshpazlar bitta yulduzini yo'qotsa, kerak bo'lsa, o'zini o'sha yomon ahvolga solish jarayonlariga ham olib kelishgan. Va nimaga O'zbekistonda Michelin yo degan savolga men masalan inspektor bo'lganimda aytardim, mana O'zbekiston restoranlari mana men kriteriyalarga javob bermayman. Lekin git Michelinni o'sha kriteriyalari bo'yicha, ya'ni ularning qoidalari bo'yicha agar gaplashsak hozir, birinchi o'rinda git Michelin nimani xohlaydi? Git Michelin xohlaydiki kachistani, ya'ni o'sha sifatni xohlaydi. Bu esa bizani O'zbekistonda juda ham bir dolzarb masala, faqatgina oshpazlik sohasida emas, restoran sohasida emas. Sifat, nimaga sifat buziladi? Birinchidan bu bir xillik emas, ya'ni o'sha oshpazlar o'zini nima deydi, ishdan charchaydimi deyman yoki bo'lmasa o'zini ishiga bo'lgan ishtiyoqi yo'qoladimi, ya'ni juda ham ko'p tajribada bo'lgan, o'sha restoranga borsangiz, o'sha taomni yeb ko'rasiz, keyin safar kelsangiz u o'zgargan bo'ladi. Ya'ni kachestvo, o'sha stabilnost yo'q. Misol nimani xohlaydi? Birinchi o'rinda sifat va stabilnost, ya'ni har doim bir xillik bo'lishi kerak taomlarni sifatida, ya'ni o'sha mazasida, o'sha tuzida va boshqa va hokazosida. Ikkinchi o'rinda bu servis, ya'ni xizmat ko'rsatish. Xizmat ko'rsatish bizda juda ham eng pastki holatda,
Ya'ni aytmoqchimanki, bizda mana butun restoratorlarni va umuman umumiy ovqatlanish sohasini eng katta bir muammolardan biri bu ofitsiant sohasi. Hattoki masalan katta-katta bir umumiy ovqatlanish joylarini olsa ham, ofitsiant borasida juda ham qiynalishli, ya'ni muammolar ko'p. Ya'ni ofitsiantlar biz ya'ni insonlar bizda yoki bo'lmasam o'sha yosh kadrlar deymizmi? Ofitsiant sohasiga bir kunlik, ikki kunlik sohada qarashadi. Masalan, chet el o'sha yoki bo'lmasam o'sha boshqa davlat rivojlangan davlatlarni olsak, u yerda ofitsiant bu bir soha. Ya'ni ofitsiant deganda bir soha vakilini tushunishadi. Nimaga? Chunki u yerda o'sha shu ofitsiantlik sohasidan nimadurga erishgan yoki bo'lmasa hayotda o'sha sohada ko'kargan insonlar bor-da. Ular faqatgina o'sha odamlarga xizmat ko'rsatish emas, balki o'sha kerak bo'lsa o'zidan keyin shogirdlar ham chiqarish. Mana o'sha chet elga ko'p safarlar borganimizda o'sha 40 yoshli, 50 yoshli insonlarni ko'rganmiz, shu ofitsiant soha vakili. Ya'ni o'zini ishini ustasi. Shuning uchun bizda birinchi bo'lib bu ofitsiant, ya'ni o'sha xizmat ko'rsatish bir punktini qattiq ahamiyat berish kerak. Masalan, oddiy misol olaylik. Masalan, restoran zo'r ishlayapti. 10 ofitsiantingiz bor, hamma ofitsiantingiz zo'r obsluga qiladi. Lekin orasidan bittasi, masalan, nimadir bo'lgan bo'lishi mumkin, shu kuni formasi kirib olib qolgan bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa tirnog'ini olmagan bo'lishi mumkin, qanaqadir sabablarga ko'ra. To'g'ri, u ham odam, biz ham odam, hammamiz tushunamiz, bu chaviski faktor. Lekin kelib o'sha sizga o'sha xizmat ko'rsatdi, lekin siz o'sha kir formasiga yoki o'sha olmagan tirnog'iga qarab o'sha restoranga kelmay qo'yasiz. Bu masalan, ertaga u ofitsiant mavjud formasini toza qilib, tirnoqlarini olib kelardi, lekin uje o'sha kunga ofitsiant o'sha kunga mehmonni yo'qotdi. Bu yana nimadan dalolat beradi? Nepostoyanstvo. Ha, ya'ni xizmat ko'rsatishda qanaqadir probel ketyapti. To'g'ri, unaqa idealni o'sha kerak bo'lsa olaylik, shu Yevropa, Michelin restoranlarni ham olsa, unaqa anu idealni anu har doim 100%li talablarga javob beradigan sharoitda emas. Balki ularda ham qanaqadir bir o'sha mayda bo'lsa ham ozgina kamchiligi bordir. Lekin men umid qilaman yaqin oralarda, menimcha yaqin 10 yilda Michelin O'zbekistonga kirib keladi va restoranlar Michelin restoranlari bo'ladi. Albatta, men ham shunday deb o'ylayman. Mana ofitsiantlarga keladigan mavzuda balki xurandalarimizning o'zi ham ofitsiantlarimizni bir nima derdi, past darajadagi odamga yoki past darajadagi soha egasiga tushirib, past darajadagi sohaga olib kelib qo'ygandir. Balkim ofitsiant kimi o'zi deganda bir qo'pol muomala qilib, ana nima derdi, qo'pol muomalada bo'lib qarashligi ham odamga o'sha ofitsiantga ham ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun ham hozirgi ofitsiantlarimiz juda bir kamdan kam, ularni bir topish qiyin, ham topgan bor, lekin berilib xizmat qilmaydiganlari ham bor-da. Bir qandaydir sabab bo'lishi mumkinmi bu ham? Xorandalarga bir aloqador bir sabab. Albatta, masalan, mijoz o'rtasida hamda o'sha xizmat ko'rsatuvchi soha vakili o'rtasida o'zining etika va estetika qonunlari bor. Bu nimadan kelib chiqadi? Bu boya birinchi savolingizga kelamiz. Bu o'qimishsizlikdan, ya'ni shu sohani mutaxassisi bo'lmaganligi uchun shu narsa kelib chiqadi. Ya'ni agar shu soha mutaxassisi sizga xizmat ko'rsatsa, siz hech qachon u bilan yomon muomalada bo'lmaysiz, chunki u sizga qanaqa muomala qilishni biladi. U shu narsani o'rgangan, u shu narsani o'qigan, u shu narsani tajribasida o'tkazgan. Lekin kecha kelib, bugun ofitsiantlik qilib yurgan bolaga siz majbur bo'lasiz shunaqa muomala qilishga. Chunki u hali u sohani qoidasini bilmaydi. U sohani
nima deydi, past balandni tushunmaydi. U sohani umuman o'qimagan. U faqatgina bir kunlik oylik uchun kelgan inson bo'lib qoladi. Shuning uchun bu hammasi u xizmat ko'rsatish sohasini ayblamaymiz, hamda xorandani ham ayblamaymiz. Bu faqatgina o'qimishsizlikdan kelib chiqadigan holat. Ahmadjon, mana savol-javoblarimiz juda bir qizg'in kechmoqda. Bu intervyuyimizda juda ham cho'zvormasligimiz uchun bir oxiriga bir ajoyib savolim bor edi sizga. Tasavvur qiling, sizni o'zingizning shaxsiy restoraningiz bor va qaysi mualliflik taomingiz uchun qaysi mualliflik taomlaringiz uchun deylik, chet davlatlardan yoki uzoq joylardan kelishga arziydi? Bu savol juda ham bir antiqa savol bo'ldi. Men niyat qilmayman restoran ochishim. Men boshqacha niyatlar bor. Lekin qaysi mualliflik retsepti? Bu juda men bu narsani ustida o'ylab ko'rmagan ekanman, to'g'risini aytsam, lekin bor bir-ikkita taomlar, ya'ni bu o'zimizning milliy taomlarni, ya'ni ozgina o'zgartirilgan varianti, ya'ni o'sha zamonaviyroq deylik. Zamonaviyroq interpretatsiyasi deymiz, ha. U yerda ozgina milliylik bor, u yerda ozgina yevropalilik bor va ozgina mualliflik bor. Endi u taomni hozir nomini aytsam ham baribirga ham nima deydim, odamlar tushunishmaydi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bir keyingi intervyularimizda mana o'tiribmasdan oshxonaga kirib o'sha taomni tayyorlab kurs beraman, o'shanda aniqroq bo'ladi deb o'ylayman. Tushunarli, katta rahmat sizga. O'ylaymanki, tez orada yana bir ko'rishamiz, qizg'in suhbat yoki bir ish jarayonida yana bir ko'rishamiz siz bilan. Hozirda hozirgi bugungi bo'lgan intervyuimizni to'xtatamiz. Aziz do'stlar, hammaga rahmat, bizni kuzatib turing va tez orada ko'rishguncha sog' bo'linglar. Xayr.